assalomu alaykum bugungi darsimiz arenlar yoki bo'lmasa ikkinchi nomi aromatik birikmalar sinfini o'rganamiz arenlar yoki aromatik uglevodorodlar deb nimaga aytiladi molekulasini tarkibida benzol yoki uning gamalogini saqlaydigan ya'ni karbosiklik birikmalarga aromatik uglevodorodlar deyiladi demak benzol yoki uning gamalogini saqlagan birikmalarga aytilar ekan umumiy formulasi cnh 2 n minus olti n oltiga teng yoki oltidan katta bo'ladi ya'ni birinchi vakilini tarkibida oltita uglerod bor unda kelinglar biza hozir benzol nimaligini uning gamaloglarini va nima uchun umumiy formulasi sn hash ikki n minus olti deyilishini va nima uchun aromatik ya'ni biz bilamiz aromat desa yoqimli hid nazarda tutiladi nima uchun aromatik, aromatik uglevodorodlar deb aytilishini hozirgi ikkita uchta slaydimizda o'rganamiz demak mana bu benzolni formulasi demak bitta vazifa bajarildi benzolni ikki xil ko'rinishi berilgan biz bunaqa ko'rinishda ham bunaqa ko'rinishda ham yozishni bilishimiz kerak demak benzolda oltita uglerod o'zaro birikkan va oralatma holatda e'tibor beradigan bo'lsangiz qo'shbog' bor bu benzol deyiladi benzolga nisbatan benzol yadrosi tushunchasi ham ko'p benzol yadrosi tushunchasi ham ko'p ishlatiladi shunga qarab aromatik birikmalar bir yadroli yoki ko'p yadroli bo'ladi u demakad yadro, yadroliligini soni benzolni soniga bog'liq agar benzol bitta bo'lsa bir yadroli aromatik birikmalar agar benzol ko'proq bo'ladigan bo'lsa ikki va undan ortiq bo'lsa ko'p yadroli aromatik birikmalar deyilar ekan demak benzolga nisbatan benzol yadrosi tushunchasi ham ko'p ishlatiladi benzolni ikkinchi xil ko'rinishini biz oldingi darslarimizda gaplashganmiz bunaqa yozilishni ya'ni har bitta burchakda uglerod bo'ladi uglerodni vodorodlari ham uning bog'lari sonidan kelib chiqqan holatda mavjud faqatgina yozilmaydi misol uchun mana bu uglerodni oladigan bo'lsak bitta bog'i bor mana bu ikkinchi bog'i mana bu uchinchi bog'i demak bitta vodorod ham bo'lishi kerak mana shuni shakl holatda chizilgan mana s mana ikkita qo'li mana bu ikkita qo'li degani va mana bu bitta mana bu bitta qo'li demak tushunarli adashmasam mana shu benzol va uning gamaloglari deganda nima nazarda tutiladi shuni aytib o'taman benzolning gamologi deganda mana bu halqa ochilib yettita bo'ladi degani emas aromatik birikmalarda qotgan holatda ya'ni o'zgarmas holatda benzol bo'ladi uning gamologlari benzoldagi vodorodlarni radikalga almashinishidan hosil bo'ladi demak adashmasam tushunarli benzol va uning gamologi demak mana gamologlarni gaplashamiz agar benzolda bitta vodorodga bitta radikal almashgan bo'lsa monoalkil ikkita vodorod radikallarga almashtirilgan bo'lsa e, dialkil benzol uchta almashtirilgan bo'lsa trialkil benzol deyiladi to'rtta bo'lsa tetra beshta bo'lsa penta oltita bo'lsa geksa asosan uchta almashinganligi uchun uchtasi yozilgan mana shu dialkil va alohida hozir to'xtalib o'tamiz ana endi benzoldan keyingi ikkinchi vakili ularda tolvol turadi benzolni gamlo bu mana bu tolol e'tibor beramiz nechta turibdi bitta radikal saqlagan shash 3 ya'ni e, uglerodlar soni ga -e teng bularni nomlanishini hozir gaplashib o'tamiz birinchi vakildan keyingi gomaloi demak to ekan agar ikkita radikal bo'lsa ksilol deyiladi ksilol joylashiga qarab har xil o m p harflari bilan nomlangan bular nimaligini hozir mavzu davomida ko'rib o'tamiz demak benzol aytdik bir yadro aromatik birikmalar benzolni soniga qarab bir yadroli yoki bo'lmasa ko'p yadroli bo'lishi mumkin mana bunda ko'rib turibsizki mana bunda ikki yadroli bular uch yadroli arenlar hisoblanadi ikkita yadrodan benzol yadrosidan tashkil topgan bo'lsa naftalin uchta bo'lsa antratsen agar uchtalik mana bunaqa ko'rinishda bo'ladigan bo'lsa nomi fenantren bular tarixiy nom mana bular va bularni hamma tarixiy nomlarni yodlab ketaverasizlar man yodlanmasin degani ya'ni kitobda yo'q deganimni yodlash shart emas ana endi benzolni aytib o'tmyapman boya yuqorida benzol nima uchun s n haikkn minus olti formulaga ega biz alkanlar bilan solishtirar edik oldingi mavzulardan nima uchun ikkita kam nima uchun to'rtta kam bularda sakkizta kam bo'lyapti nima uchun sakkizta vodorod kam sababi bitta pi bog' va bitta pi bog'da ikkita vodorod kamayardi halqa hosil qilsa ham ikkita vodorod kamayardi demak bunda bitta halqa va uchta pi bog' jami to'rtta uni ikkiga ko'paytiradigan bo'lsak chunki har biri uchun ikkitadan vodorod kamayardi sakkizta bo'ladi shu sababli benzolda umumiy vodorodlar soni sakkizta kamaygan ana endi naftalinda nima uchun o'n to'rtta kamayapti alkanni formulasidan e, ikkita halqa bor beshta pibog' jami yettita yettini ikkiga ko'paytirsam o'n to'rt san hashken plyus ikkida o'n to'rtta ayirsam ikki yadroli ikki yadroli arenlarni ya'ni aromatik birikmalarni umumiy formulasi kelib chiqadi uch yadrolarni topadigan bo'lsam yigirma ayiriladi ya'ni uchta alqa va e, yettita pibog'i mavjud ana endi benzolni tuzilishini mana buni kikuli taklif qilgan formulasini benzol boshqa sinf vakillariga o'xshamas jihatlari juda ham ko'p shu uchun mavzuni juda yam e'tibor bilan tomosha qiling demak benzol s olti h olti mana bunaqa ko'rinishda yoziladi e, kikuli nima degan ular bir tur bu turdan bu turga o'tib turadi farqi qo'shbog'larni oralash holati ya'ni bunda misol uchun 1 3 5 bo'lsa bundan misol uchun endi 2 4 6, lekin baribir o'zicha bu ham 1 3 5 bo'la oladi ya'ni mana shu holatda mana shu holatga o'tib turadi degan tushunchani e, bergan kikuli bu ham sal benzolni holatiga yaqinlashib boshlagan holati e, undan keyin ana endi benzolning haqiqiy holati haqida gaplashamiz o'zi qanday bo'ladi bular ham hali balki o'zgarib ketar kelajakda lekin e, hozirgi texnologiyalar yordamida aniq mana shu degan xulosalar e, bor ana endi man yuqorida aytib o'tguandim nima uchun aromatiklik xossa deb aytiladi aromat degani bu hidi yaxshi degan ma'noni beradi bu aromatiklik xossasi ularga qayerdan kirib kelgan birinchi olingan vakillari aromat aromatik, aromatik xususiyatga ega bo'lgan shu sababli bular aromatik birikmalar deb nomlab ketilgan va hozirda lekin aromatiklik xossasi uning hidi bilan bog'liq emas chunki aromatik birikmalarning ko'pchiligini hidi Bad bo'y hidli yo bo'lmasa hidsiz birikmalar hisoblanadi e, lekin aromatiklik xossa deganda de, endi nimani tushunishimiz kerak xushbo'y hidlini tushunmasligimiz kerak tarixda shunday xushbo'y bo'lganligi uchun dastlab dastlabki topilgan vakillari aromatik tushunchasi bilan qolib ketgan misol uchun avval o'zi atom bo'linmas degan to'g'rimi hozir ham atom deymizku lekin baribir bo'linadi to'g'rimi bu ham xuddi shunday xushbo'y bo'lmasa ham aromatiklik xossa bilan qolib ketgan lekin bu boshqa tushunchaga o'zgargan aromatiklik xossa degani benzol halqasining barqarorligi birikish reaksiyasiga qiyin kirishi pi bog'larning dloka holatda bo'lishi va o'rin olishga kirishishi bilan izohlanadi bularni hammasi uning aromatik xossaga ega ekanligini bildiradi aromatiklik xossasini hyukel degan olim tomonidan ishlab chiqarilgan formula bor edi u kitoblarinizda yo'q bo'lganligi uchun aytmadim qiziqsanglar Uh, ukrainalik uh, olim adashmasam chernix yani, degan kitob bor uh, so'rasanglar man tashlab beraman o'sha kitobda batafsil zo'r qilib berilgan <laughs> ana endi benzol rostandan ham uchta pi bog'i bormi yo'q benzolda uchta pibog' yo'q benzolda uchta pi bog' umumiy uh, bitta xalqa hosil qilib uh, bog'langan delokallashish degani pi bog'larni mana shu narsaga aytiladi ya'ni umumiy bo'lib ketgan ya'ni benzolda mana bunaqa holatda uchta pi bog' bo'lmas kan mana shu uchta pi bog' umumiylashib ketgan ya'ni uglerod uglerod orasida nechta bog' bağı bor desa e, bitta sigma bitta pi deb mana bunda aytib bo'lmaydi bitta sigma yarimtadan pi tushadi bunga yarimta bunga yarimta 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 shunng uchun yarimtadan deyishga haqqimiz yo'q va 3 ta pi bog' umumiylashib ketib holatga o'tgan deyiladi e, buni faqatgina nima bilan tushuninglar? osonroq yo'lini aytaman o'zimizni qiynamaymiz faqatgina bular pi bog'ga xos reaksiyalarni bermaydi ya'ni benzol shu turishi bo'lsa agar birikish reaksiyasi zo'r kirishi kerak ya'ni qo'sh bog'lar uzilib o'rniga misol uchun galogenlarni biriktirib olish kerak lekin unda -ke afsuski bunaqa xossa mavjud emas tushunarli ya'ni bularda pi bog' yo'qligi uchun umumiylashib ketganligi uchun birikish reaksiyalariga kirishmaydi mana birikish qiyin kirishshi yoki umuman kirishmaydi deyarli demak benzolni shu sababli yana, o yüzden, o yüzden, benzol şeyem, yana, ro, mana bunaqa ko'rinishda yozsak ham bo'ladi bu degani pibolar umumiylashib ketdi degan ma'noni beradi o'zidan o'zi xalqa ko'rinishda kelmagan benzol yadrosi deyilishi ham adashmasam mana shu bilan izohlanadi va mana bular ham pibolarni umumiylashib ketganini ko'rsatadi mana bunda aniqroq mana pibolar o'zaro qo'shilishib ketgan ana endi oldingisini vakillar bilan bir taqqoslaymiz va bizga eslash ham bo'ladi alkanlar umumiy formulasi alkenlarni alkinlarni arenlarni alkinda bitta qo'shbog' alkenda uch bog' bordi gibridlanishi alkanda hammasi sigma bog'dan tashkil topgan sp uch gibridlanishga ega alkinlarda sp uchdan tashqari sp ikki gibridlanishga ega bo'ladi qo'sh bog' tutgan uglerodlar alkenlarda uch bog' tutgan uglerodlar sp arenlarda ikki bog' endi yani, baribir qo'sh bog' deymiz tutgan uglerodlar sp ikki holatda bo'ladi yana bir narsani aytib o'tay mana bunaqaligini bildizlar to'g'rimi lekin baribir biz mana bunaqa qilib yozamiz bizga reaksiyalar yozayotganda qulay bo'lganligi uchun esimizdan chiqarmaymiz qulay bo'lganligi uchun shunaqa qilib yozamiz lekin pibolari umumiylashib ketgan bunda demak gibridlanishi sp ikki ekan shakli ya'ni misol tushib qolsa biror narsasini toping orbitallarini desa mana shunaqa holatda chizib topamiz degani ana endi shakli tetrayder alkanlarniki alkenlarniki tekis alkenlarniki chiziqli arenlarniki ham tekis ana endi bog' uzunligiga e'tibor beramiz eng bog'i uzuni alkanlar chunki qancha ko'p bog'i bo'lsa shuncha tortish kuchli bo'lar edi to'g'rimi alkanlarda bitta bog' boğa bor shug uchun eng uzun orasidagi bog' ana endi alkenlarda qo'sh e, bog' arenlarda ham qo'sh bog' lekin nima uchun farq qiladi nima uchun arenlar e, uzunroq masofasi chunki buning sababi arenlarda qo'sh bog' emas bir yarimtadan bog' ya'ni alkenlarga nisbatan masofasi uzoqroq tortishish kuchsizroq deb aytsak bo'ladi ikkita e, e, uglerodlarni tortishi lekin yadroni o'zaro tortishi kuchli demak alkenlarda arenlarga nisbatan kamroq bo'lishi arenlarda bir yarimta bog' bor deb tasavvur qilamiz lekin u sal qo'polroq bo'ladi xatoroq desak ham bo'ladi bir yarimta deyishimiz endi shunday o'zizga tushuarli bo'lishi uchun shunday atasangiz bo'ladi nol bir yuz o'ttiz to'rt nanometr undan keyin alkenda uch bog' bo'lganligi uchun конкретно nol butun o'n ikki nanometr ana endi o'rin olish reaksiyalari alkanlar kirishmasdi eslasanglar e uzr kirishardi birikishga kirishmasdi birikishga har doim pi bog'lari mavjud ya'ni to'yinmagan birikmalar kirishadi alkenlarga xos emas chunki o'rin olish reaksiyasi bo'lyapti biz birikishni gaplashyapmiz alkanlarga birikish uzr o'rin olish xos alkenlarga xos emas chunki ularga birikish xosroq alkinlarga ham xos emas chunki ularga birikish xosroq arenlarga esa o'rin olish xos demak arenlarni xossasi qandaydir jihatdan to'yingan uglevodorodlarga o'xshaydi chunki bunda pi bog'lar to'yinmaganlikni bermaydi qoplanib umumiy to'yinish holatiga vujudga keltiradi shu sababli to'yingan uglevodorodlarga o'xshab ketadi ana endi birikish reaksiyasi alkinlar alkanlarga xos emas alkenlarga xos alkinlarga xos arenlar xuddi alkanlarga o'xshaganligi uchun lekin baribir qisman alkin uh, va alkinlarga o'xshashganligi uchun juda qiyin uh, ravishda bir birikish reaksiyasiga kirishadi ya'ni pivog'larni o'sha halqani ham uzish uh, mumkin faqat juda juda qiyin shu sababli qiyin deb yozilgan ana endi kaliy permanganat eritmasini rangsizlantirishi xos emas ya'ni uh, rangsizlantirmaydi reaksiyaga kirishmaydi ya'ni kaliy permanganat eritmasi bilan uh, to'yinmagan ulvodrodlar reaksiyaga kirishadi shu uchun alkinlarga xos alkinlarga ham xos arenlarga esa xos emas chunki bu ham aytib o'tganimdek alkanlarni to'yingan uglevodrodlarni xossasini takrorlaydi ana endi endi bularda tarixiy nomenklatura bilan sistematik nomenklatura aralashgan holatda beriladi ko'pincha aralashib keladi lekin mana buni ratsional nomenklaturaga o'xshatsak bo'ladi e'tibor beramiz hozir nomlashni qanday ketma ketlikda o'rgataman birinchi bo'lib mana bunaqa bitta radikal saqlagan birikmalarni ya'ni benzol bitta radikal saqlayapti bitta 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 shunaqa radikallarni ratsional nomenklaturasini va tarixiy nomini keyin esa ikkita saqlaganni undan keyin esa uchta saqlaganlarni ko'ramiz va undan so'ng esa raqamlash orqali nomlar edikki xalqaro nomenklatura bo'yicha xuddi shunaqa nomenklaturada nomlashni ko'rib o'tamiz demak e'tibor beryapsizlar qanday ketma ketlikda ekanligini anaendi nomlanishi e'tibor beramiz bu tolvol tarixiy nomi boya yuqorida ko'rib o'tdik e, tolvol yoki bo'lmasa metil benzol deb nomlasak bo'ladi ya'ni benzolni asos qilib olamiz unga metil birikkanligi uchun metil benzol qaysiga birikkani ahamiyatga ega emas chunki benzolni hamma uglerodlari bir xil tekislikda joylashgan shu sababli hammasi bir xil bo'lganligi uchun ahamiyatga ega emas shuning uchun metil benzol bo'lyapti yo bo'lmasa tarixiy nomi tolvol e'tibor beryapsizlarmi metil benzol deb tarixiy nom ishlatilyapti ana endi bu kumol tarixiy nomi yodlaymiz esimizdan chiqarmaymiz juda muhim kumol qaranglar z k harfiga o'xshab turibdi mana bu joyi e'tibor beryapsizlar o'sha uchun kumol bu kumolni nomi yo bo'lmasa ikkinchi nomi izopropil mana radikal benzol ana endi mana buni tarixiy nomi sterol ko'ryapsizlarmi sterolga o'xshab turibdi o'zi sterol nima edi mana shu sterol sterol bu Iı, tarihi nomi. Ee, Ana endi buni sistema e, ratsional nomlaymiz. Birinchi ıı, radikal nomini aytamiz. Buni alkenlarda gaplashganmiz radikal nomi vinil, vinil benzol. Qiyin radikal benzol, radikal benzol, radikal benzol hammasi shunday. Mana propil benzol. Mana bu nima bo'ladi? O'ylaylachi. Izobutil benzol. Demek Demak tushunarlar adashmasam. <laughs> radikal nomi benzol. radikal nomi benzol bitta saqlaganlarda xuddi shunaqa nomlanish bo'ladi qiyin bo'lmasa ana endi ikkita saqlaganlarda qanday bo'ladi ya'ni ikkita radikal saqlasa mana bu qaysidir radikal farqi yo'q bitta radikal turibdi deb tasavvur qilamiz agar radikalni yonida turgan bo'lsa orto deb nomlanar ekan yani orto orto ya'ni o harfi bo'lsa oldida degani ko'ryapsizlar oldida turibdi oldida mana bu prikol ya'ni hazil ma'nosida kelgan yani, yodlashlaringizga oson bo'lib qoladi bitta kiyinni mitta kiyin deb yozganmiz ya'ni bu meta holat deyiladi orto meta para bo'lyapti to'g'rimi ya'ni orto degani mana shu radikalni oldida turgani meta degani mitta kiyin ya'ni buni bitta kiyin deb tasavvur qilasizlar eslaringizdan chiqmasa kerak bu bitta keyingisi degani mana bitta tashlab keyingisi va para degani против ruscha qarama qarshi ya'ni mana shuni qarama qarshisida turgan bo'lsa demak bu para holatda bo'ladi misol uchun savol beraman sizlarga mana buni qarama qarshisi qaysi biri desam mana bu ierodni mana bu demayli buni qarama qarshisi mana bu ko'ryapsizlarmi qarama qarshisi mana bu mana bunda agar qanaqadir radikal tursa mana mana shunda bunga nisbatan para holatni toping ya'ni para degani против degani to'g'rimi p harfini harfiia boshlaptk qarama qarshi qarama qarshi holatini toping desam qarama qarshi holati mana bu ya'ni bu chiroyli holatda berilgan aynan mana bu joyda tursa demak oldida tursa orto bitta keyin tursa meta qarama qarshi bo'lsa para holat deb aytilar aytilarekan ya'ni bu bir ikki holat bir uch holat bir to'rt holat deb yuritiladi endi hozir bittaliklarni o'rgandik demak radikal bilan benzol so'zini qo'shib qo'yardik ana endi ikkitalik bo'lsa qanday bular tarixiy holat tarixiy nom buni tolol deb kelishgundik bunga e'tibor bermaymiz ikkita radikallarni gaplashamiz bu ikkita radikal ya'ni ikkita metil bo'lsa ksilol deyiladi lekin ikkita metil har xil holatda bo'lishi mumkin yonma yon bo'lishi mumkin bitta keyin bo'lishi mumkin yok qarama qarshi bo'lishi mumkin demak yonma yon bo'lsa oldida ya'ni orto ksilol bitta kiyin bo'lsa ya'ni metta deb прiкол qilib aytgandik meta holatda bo'ladi meta ksilol agar qarama qarshii bo'lsa eslasanglar bo'lar противpaan orto meta para orto metpa e, demak ikkita de, ikkita de radikal saqlagan birikmalarni tarixiy nomi ham tushunarli faqatgina shu orto meta para so'zi qo'shish orqali yasaladi ana endi uchta radikal saqlansa qanday nomlasak bo'ladi uchta radikal saqlasa agar bir ikki uch holatda yonma yon tursa tritil benzol yonma yon tursa tritilbenzol agar bitta orada bo'lib ya'ni ikkitasi yonma yon bittasi alohida bo'lsa demak nosimmetrik tritil benzol bo'lyapti bu iillarku bular agar simmetrik bo'lsa mana ya'ni bir uch besh simmetriya holatiga ega shuning uchun simmetrik benzol deyilar ekan adashmasam qiyin emas to'g'rimi orto meta para har doim mana shu ikkita radikal saqlaganlarga nisbatan ishlatiladi bitta radikal bo'lsa orto metam param deb o'ylanmaydi radikal nomi benzol radikal nomi benzol ikkita bo'lsa demak orto metapaa uchta bo'lsa mana bunaqa holatda nomlash qulay bo'ladi endi yana nomlanishni davom ettiramiz umumiy nomenklatura ya'ni hammasi aralashtirib o'rganamiz demak mana bu metil benzol buni bildik bu etil benzol bitta turgan bo'lsa izopropil bu vinil benzol bularni ko'rdik ana endi raqamlash orqali nomla nomlaganda qanday nomlanadi raqamlash orqali nomlaganda raqamlash har doim benzol halqasi raqamlanyapti e'tibor beramiz 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6. endi savol tug'iladi har doim mana shundan boshlaymiz yo'q birinchi radikallar ko'p tomon topib olinadi va radikal ko'p tomonga qarab raqamlanadi Bu ahamiyatga ega emas katta kichik bo'lishi lekin asosan bizni kitoblarda berib o'tilgan bir ikkita kitoblarda ko'rganman kichik radikal tomonidan raqamlanish kerak deydi endi mana bunga kelinglar nomlaymiz bir ikki uch to'rt besh olti raqamladik endi nomlaymiz bir birinchi uglerod bilan ikkinchi uglderodda metil turibdi shuning uchun bir ikki demitil oltitalik halqa benzol bir ikki demetil benzol ortoksilolni xalqaro nomenklatura bo'yicha nomlaymiz lekin mana bu, bu ortoksiol ham adashmasam bu aniq emas chunki ko'p kitoblardan topolmadim ortoksilolam adashmasam bu xalqaro nomenklatura lekin man bir ikki demetil benzol aniq hamma tushunadigan qilib yozilgan keyingisi temol buni tarixiy nomini yodlash shart emas chunki kitoblaringizda berilmagan buni nomlaymiz katta radikal tomondan boshlangan bunda e'tibor beryapsizlar bir ikki uch to'rt besh olti bir izopropil to'rt metil benzol o'zi kichkinasidan boshlanishi kerak bir ikki uch to'rt deb bir metil to'rt izopropil benzol lekin bunda deyarli ahamiyatga ega emas chunki baribir benzol halqasida joylashgan bo'ladi raqamlab chiqib keyin o'shalarga qo'yib chiqsanglar bir xil nomenklatura kelib chiqqanligi uchun keyingisi uchinchi vakili bir ikki uch to'rt besh mana radikal bu tomonda ko'proq shu uchun yo bundan boshlash kerak yo bundan bundan boshlangan sababi bundan boshlasak bir ikki uch to'rt besh mana bu beshga tushib qoladi bundan boshlasak 1 2 3 4. ya'ni mana bu yaqinroq bo'lishini hisobga olib bu tomonlar raqamlangan 1 4 dimetil, 2 etil benzol bo'lyapti ana endi keyingisida bu meditilen yani tarixiy nomi buni ham yodlash shart emas sistematikni ko'ramiz bunda qaysidan boshlab nomlasak ham baribir bir 1 3 5 trimetil benzol bo'ladi chunki bu simmetrik joylashgan nomlanish adashmasam tushunarli yana misol ko'ramiz ana endi biz buni nima deb nomladik faqat benzolmi biz nomenklaturada faqat benzoldan emas balki tolvoldan va ksiloldan va mana bu seroldan ham balki kumoldan ham ya'ni tarixiy nomlardan bemalol sistematik nomenklaturada nomlasak bo'ladi ya'ni oxirida kumol deb nomlab qo'yamiz hozir e, ko'ramiz mana misol uchun ana endi benzol halqa qilib olinmayaptida tolol deb nomlayapti mana bunda ko'rgan bo'lsangiz mana buni misol uchun aytsak bo'larkan nima deb metil tolvol deb metil tolvol deb ya'ni 2 metil tolvol deb nomlasak bo'ladi ana endi mana bunichi buni uch itil tolvol deb nomlaymiz chunki tolvol bo'ldimi mana shu tololda turgan uglerod tolvolda turgan metil gruppada biriktirilgan uglerod birinchi uglerod hisoblanadi 1 2 3 3 etil keyin bunimada nomi tolol ana endi mana bunda sterol turgan birinchi uglerod stiroldagi sterol mana bu nomi to'g'rimi agar metil bo'lmasa benzol halqasi biriktirgan steroldagi vinil radikali mana bunga birikkan shu sababli shu birinchi uglerod hisoblanadi bir ikki uch to'rt to'rt metil buni nomi sterol ya'ni har doim benzolni olishimiz shart emas ekan xohlasak to'lol xohlasak sterol xohlasak shuni benzol sifatida nomlasak ham bo'ladi benzol sifatida nomlasak bir ikki uch to'rt besh olti bo'ladida bir metil to'rt vinil benzol deb nomlasak bo'ladi ikkalasi ham xatto emas demoqchiman demak buni ikkita nomda nomlasak bo'ladi e, bir to'rt bir metil to'rt vinil benzol yoki to'rt metil sterol buni ham xuddi shunday bir metil uch etil benzol yoki uch itil tolol deb nomlasak ham bo'ladi ikkalasi ham xato emas ana endi radikallar bor radikallarni yodlab olishimiz kerak demak fenil radikali desa benzoldagi bitta vodorod yo'qolgan holati ya'ni, yani mana shu finil radikali ya'ni bular ham radikal sifatida kelishi mumkin hozir ko'rib o'tamiz orta holatda bo'lsa ortatoli meta holatda bo'lsa me para holatda bo'lsa para mana Karayla, demek, olamız, bu esa tololdan qo'l chiqadigan bo'lsa benzil ya'ni benzol mana buni ko'pchilik adashtiradi benzil deydi qaranglar demak yodla olamiz benzil bu benzol emas benzil bu benzol emas benzil bu tololdi radikali ya'ni tololdagi radikaldan vodorod yo'qotsa mana shu benzil radikal deyiladi bu finil deyilarekan bu benzil bu finil bekorga ko'p aytmadim juda muhim mana shu ikkalasi adashtirmanglar bu benzil bu finil tolil radikalni ham yodla olasizlar lekin adashmasam tolil kitoblaringizda berilmagan keyingisi mana buni nomlaymiz ana endi buni boshqacha alkanni asos qilib olib nomlasak ham bo'ladi ya'ni alkanni uzun zanjir qilib alkan sifatida nomlanadi mana raqamlaymiz bir ikki uch to'rt besh olti uzun zanjir tanladik to'g'rimi yo bu tomonni raqamlashimiz kerak yo bu tomonda biz bilamizki kichik radikal yaqin tomonda raqamlanadi alkanlarda shu sababli bu tomonga yaqin mana bu metilga yaqin shu uchun shu tomondan raqamladik bir ikki uch to'rt besh olti ikki metil to'rtda finil turibdi bu benzil emas aytdik finil agar benzoldan chiqsa to'rt finil nomi oltitalik bo'lgani uchun geksan ana endi izomeriyasiga keldik bularda birinchi izomeriya turi o'rinbosarning holati izomeriyasi ya'ni o'rinbosar deganda biz bilamiz radikallar radikallarning holati izomeriyasi ya'ni ular orto para holatda bo'lishi mumkin biz bildik orto holat meta holat va para holat ya'ni 1 2 holatda bo'lsa orto, 1 3 holatda bo'lsa meta 1 4 holatda bo'lsa para izomer bu o'rinbosarning holati ya'ni o'rinbosarning holati o'zgaryapti benzol halqasida shu uchun o'rinbosarning holat izameriyasi deyilyapti o'rinbosarlar soni kamaymayapti ham ko'paymayapti ham faqatgina holat o'zgaryapti shu uchun o'rinbosarning holati izameriyasi keyingisi alkil radikalning sklet izameriyasi ya'ni benzolga birikkan radikalda o'zgarishi mumkin radikalning holati skleti ya'ni mana br izameriz. bu propil bo'lyapti bunda izopropil lekin bir biriga baribir izomer shuig uchun alkil radikalning sklet izomeri holati uchrash mumkin undan keyin o'rinbosarlar izomeriyasi holat izomeriyasidan farqi e'tibor beramiz holat izomeriyasida radikallar ko'paymadi shunchaki holat o'zgarganda bu o'rinbosarlar izomeriyasida esa radikallar ko'payapti ikkitalik ya'ni itil radikal ikkita metil radikal holatda yozilyapti bular bir biriga nisbatan o'rinbosarlar izomeriyasi deb yuritiladi lekin kitoblarigizda izomeriyasi haqida ko'p tushuncha berilmagan ana endi sinflar aro izomeriya bu bu qanaqa sinf vakili bitta uch bo'lsa alkin edi ana endi ikkita bo'lsa alka di in bo'ladi di enlar bor edi bu di in ana endi mana bu nomlab ko'ringlarchi bitta uch ikkita qo'sh bu alka di in in bo'lib tugaydi alka diyen in tushunarlia yani diyen degani ikkita qo'shim bog'i bor oxirida in bo'lib tugayapti bu uch bog'i ham bor degan alkadiyennin alkadiyenin sal noqulay bu bir ikki uch to'rtta qo'shibog'i bor to'rtta qo'shim bog' holatda bo'lsa tetroyenlar deyiladi ya'ni alka tetroyen bu tushunarlilar yana qiziqlari bor mana bunaqa halqali izamerlari yani, ham bo'lishi mumkin bularni endi har xil o'zlaringiz sinflararo izamera chiqarab olishlaringiz mumkin lekin bu kitoblarda berilmagan o'zlaringizga qo'shimcha ma'lumot sifatida mana modda nomlab ko'ray manga jo'natinglarchi qanday nomlaysizlar manga qiziq ana endi izomeriyasi s to'qqiz h o'n ikki berildi mana shu arenniga to'g'ri keladigan izomerlar soni dedi birinchi yozayotganda benzol halqasi va undan tashqari yana nechta uglerod tortib qolyapti uchta uchta uglerodni chizib olamiz ya'ni propil holatda birinchi keyin esa kamaytira boshlaymiz birinchi o'zi yozayotganda sklet izomery bo'ladimi nbu shuni bila olamiz bunda sklet izomeriyasi bo'ladi propilni izopropil qilib yozsak bo'ladi demak yozdik ketdi benzol halqasi ko'ryapsizlar hech qaysida buzilmayapti ya'ni halqani qisqartirib borardikku bularda unaqa narsa bo'lmaydi benzol yadrosi bu benzol shunday qotib turadi joyda qimirlamaydi demak ikkinchi vakili ıı, bu birinchi izomeri bu ikkinchi izomera ana endi uchinchi izomer yozishimiz kerak boshqa tugadimi ana endi esa o'rinbosarlar izomeriyasiga o'tamiz ya'ni radikalni kamaytiramiz qisqartiramiz radikallar sonini oshirib zanjirni qisqartiramiz uchtalikda bitta bittalik bitta ikkitalik bitta ya'ni bitta metil bitta ichel qilsak bo'ladi bitta metil bitta ihil qilib yonma yon yozdim agar ikkita radikal bo'lsa bularda nechi xil izameria bo'lardi uch e, xil bo'lardi ya'ni orto meta para boshqachasini hech qachon o'ylab fikringizga keltirib topolmaysiz ikkita bo'ldim orto meta para yani mana orto holatda yozdik orto meta para tushunarli savol tug'ilib qolishi mumkin mana bu chei mana bunga olib qo'ysak nima bo'ladideb olib qo'ysanglar mana bunga olib ko'rdizlar bitta keyin bo'lib qolyapti bundan keyin bitta keyin degani mana bu bilan bir xil bo'lib qoladi bunda ham bitta keyin bunda turdi nima bunda turdi nima bir xil tushunarlia demak mana bu uglerodni yoni oldi bu ham oldi bu ham oldi demak ikkalasi ham o'rta holat bo'ladi bitta keyin degani ya'ni bitta keyin deb prikol qildik bitta keyin degani bundan keyingi ham bitta keyingisi bundan keyingisi ham bitta keyingisi bu ikkita holat meta holat va qarama qarshi turganligi uchun para holat deyilyapti ana endi uchta metil qilib yozamiz metilliklarni ham uchta radikalliklarni ham uchta holatda yozsak bo'lardi tri holatda ya'ni tri metil benzol bu nosimmetrik tri metil benzol bu simmetrik tri metil benzol boshqa holatda yozib bo'lmaydi demak s to'qqiz h o'n ikkini jami ikki besh sakkizta radikali bor mana buni yo'q deb nimaga aytdim chunki mana bu bilan bir xil bo'lib qoladi bir ikki to'rt qo'yganmizda bir ikki besh qilsak bo'lmaydimi yo'q chunki bir ikki to'rtdan ko'ra mana buni yana raqamlaymiz bir ikki uch to'rt bo'lib qo yup qolyapti yup. yup, ko'ryapsizlarmi bir ikki to'rt bo'lib shu bilan bir xil bo'lib qolganligi uchun bu modda mavjud emas mana endi qiziq joylarga kelamiz olinishi benzol halqasini olishimiz uchun siklogeksandan degidrogenl benzol halqasi hosil bo'ladi siklogeksanni degidroge benzol hosil bo'ladi ya'ni vodorod chiqarib yuboramiz qo'sh bog'lari tushadi va benzol hosil bo'lyapti ana endi aytib o'tmoqchiman faqatgina siklogeksan emas geksanni o'zidan ham olishimiz mumkin geksanni o'zidan oladigan bo'lsak to'rt mol vodorod chiqib ketadi chunki geksandan birinchi siklo geksan halqasini hosil qilib olish uchun bir mol vodorod chiqib ketadi va undan keyin benzol hosil bo'lishi uchun uch mol vodorod chiqib ketadi ana endi benzoldan tashqari uni gamoloklarni ham olishimiz mumkin uni ham xuddi shunday siklo <laughs> geksanni birikmaa <laughs> siklo geksanni ya'ni siklo <laughs> geksanni o'zini yozib olamiz metil biriktirsaksk metil siklo bo'ladi metil siklo metil siklo geksandan tolol olsak bo'ladi uch mol vodorod chiqib ketib tolo hosil bo'ladi ana endi keyingi olinish usuli bu ham xuddi shu normal geksan pentan e, bu uzur boya geksan bilan geptan bu geksandan e, benzol hosil qilishimiz mumkin kitoblaringizda berilmagan adashmasam bu geptandan esa tollol hosil qilishimiz mumkin to'rt mol vodorod chiqib ketadi bunda faqat shunisi bilan farq qiladi <coughs> ana endi trimerlanish reaksiyasi oldingi mavzuda aytib o'tgandim boshqalar e, faqatgina astilin emas balki undan boshqa vakillari ham trimerlanadi faqat keyingi darsda aytamiz deb o'tgandim mana endi aytadigan vaqt keldi o'tgan darsda aytib o'tgandim uch bog'lar uzilib o'zaro birikib benzol halqasini hosil qilgan edi alkinlar mavzusini ko'ringlar agar ko'rmagan bo'lsanglar tushuntirib berganman qanday uzilib bog'lanishini va uchchalasi birikib benzolni hosil qilgan zelenskiy reaksiyasi edi ana endi propin trimerlansa qanday o'zaro birikadi propinda bilamizki bitta metil guruhi bor atstilenda ya'ni atstilenga bitta metil guruhi biriktirsak bu bo, propin bo'ladi propin trimerlangan vaqti farq qiladi savol tug'iladi e, uchboq uzildi mana bu bundan ham uch bog uzildi biriktirishimiz kerak uglerodlarni e, to'g'rimi uchboq turgan uglerod ya'ni metil guruhi turgan uglerod bunga birikadimi yo bu tomonga birikadimi bitta qoida bor endi buni qoida demasak ham bo'ladi ko'pincha mana shu qoida bo'yicha yangi mahsulot hosil bo'ladi e'tibor beramiz ya'ni bitta mahsulot olindi desa mana shu bo'yicha boradi bog'lar uzilganda birikayotgan vaqti radikali bor tomoni bilan keyingisini radikali yo'q tomoni birikadi bunda metil radikali bor bunda metil radikali yo'q birikdi yana shu qoida bunda metil radikali bor bunisida yo'q tomoni birikyapti keyin o'zidan o'zi avtomatik ravishda buni metil yo'q tomoni bilan buni metil bor tomoni birikadi biriktirsanglar ko'rsak bir uch besh trimetil benzol hosil bo'lyapti buni umumiy ko'rinishi yozilishi uch mol tremerlanib to'qqiz has o'n ikkini hosil qilyapti ana endi bu nima edi bu butin ikki butin ikki trimerlanadigan bo'lsa nima hosil bo'ladi butin ikki trimerlanadigan bo'lsa geksametil benzol ya'ni geksa oltita geksametil benzolni hosil qilyapti bunda ham xuddi shunday yo'q <yuk> tomoni bilan yo'q tomoni emas ikki tomonda ham borligi uchun bor tomoni bilan bor tomonni birlashaveradi bunda hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi chunki hamma tomoni bir xil buni ana endi keyingisi olinishi dyuma usuli borde islasanglar xuddi shu usulda olsak bo'ladi ya'ni benzolni e, natriyla tuziga e, natriy gidroksid qo'shsak natriy karbonat bo'lib chiqib ketib qolib benzolni hosil qiladi ya'ni natriy benzoadan natriy hash qo'shish orqali benzol va natriy karmon chiqyapti buni mexanizmi qiyin emas edi adashmasam keyingisi fizik xossalari fizik xossalarini kitobdan ya'ni tashlab bergan ma'lumotlardan o'qiy olasizlar agar keyingi yillar ko'rayotgan bo'lsanglar balki yangi kitoblardan o'qishlaringiz kerak bu hozir ikki ming e, yigirmanchi yil uchun e, mo'ljallab tayyorlangan e, ma'lumotlardan tayyorlangan yangilik kiritilsa balki o'zimizni kanalda ham yangilik kiritarmiz ikki ming yigirma birinchi yil uchun benzol va uning yaqin gamaloklari rangsiz suyuqlik suvda erimaydi organik erituvchilarda yaxshi eriydi uchuvchan Uç qaynash temperaturasi shu suyuqlanish temperaturasi shu suvdan yengil ya'ni yengil degani massasi kichkina bo'ladi degani emas <coughs> zichligi kichkina bo'ladi degani buni bilsanglar kerak o'n min ikki kursda aytganmiz va yong'inga xavfli ana endi kimyoviy xossalarga keldik qiziq joylari boshlandi demak birikish reaksiyalaridan boshlaymiz bir narsani aytib o'taman arenlarda faqatgina o'rin olish reaksiyalari o'ziga xosligi bilan boshqa reaksiyalardan ajralib turadi qaysi reaksiyalar ekan o'rin olish ko'pchilik e, o'rin olishdan tashqari qolganlariga ham o'sha o'rin olishda e, mexanizmini kiritmoqchi bo'ladi hech qachon unday qila ko'rmang hozir birinchisi birikish e, undan keyin adashmasam oksidlanish va yonish reaksiyalari va polimerlanish reaksiyalarini ko'ramiz ular deyarli qolgan mavzulardagi kabi bir xil o'xshaydi ya'ni murakkabligi yo'q demak benzolga vodorod qo'shsak siklo hosil bo'ladi buni sikloalkanlarda gaplashganmiz va yana bir birikish reaksiyasi galogen qo'shadigan bo'lsa geksaxlor xlor siklogeksan hosil bo'ladi bu yorug'lik ta'sirida boradi benzolga yorug'lik ta'sirida xlor biriktiradigan bo'lsak birikish reaksiyasiga kirishadi faqat qiyin shunisi bor geksaxlor xlor hosil bo'lyapti chunki aytib o'tdik bir kishiga kirishadimi desak ha yani kirishadi faqat qiyin deb aytib o'tdik alkanlar kirishmasdi bular kirishadi mana bular juda qiyin darajada uziladi bularga asosan o'rin olish reaksiyalari xos xuddi e, alkanlar kabi demak xlor qo'shsak geksaxlor xlor oltita xlor siklo hosil bo'lar ekan ana endi oksidlanish reaksiyasi birinchisi azon ta'sirida azon ta'sirida oksidlasak nima bo'ladi azon ta'sirida oksidlasak hamma bog'larni uzib tashlayglar oson yo'li uzib tashladik to'g'rimi keyin e'tibor beramiz ikkita uglerodni o'rtasiga bitta kislorod va mana shu ikkita uglerod ham ikkita kisorod orqali birikyapti mana shunaqa ko'rinishda biriktirasizlar va uchta shunaqa narsani o'zaro biriktirib qo'yasizlar buni nomi benzola triazonit ya'ni triazanitlar deb nomlanadi benzol triazoniti tushunarli <coughs> ana endi bunga suv ta'sir ettiradigan bo'lsak gidrolizlanib ketadi va undan vodorod peroksid ajralib chiqadi gidrolizlanganda qanday bo'ladi mana bu chizib qo'ygan chiziqni ko'ryapsizlar mana shu tarafi alohida ajralib chiqadi alohida ajralib chiqadi alohida ajralib chiqdi mana va suv o'zi bilan mana bu bitta ortib qolgan kislorodlarni olib chiqib ketadi bir mol suv bitta kislorod bilan birga bir mol vodorod peroksid hosil qiladi uch mol shunaqa kislorod bo'lganligi uchun uch mol vodorod peroksidni hosil qiladi va mana shunday chizgan holatlaringizda qolgan qismi mana shunday ozi ajralib chiqadi ya'ni uzilganda ugleroddan bitta bog' uzildi kisloroddan bitta bog' uzildi yani mana shular o'zaro qo'shilib mana ko'rsanglar pi bog'larni hosil qilyapti bu uglerod ham xuddi shunday bog'ni hosil qilyapti uchta bir xil qism bo'lganligi uchun shundan uch mol hosil bo'ladi bu glioksal glyaksalni oksidlaydigan bo'lsak vodorod peroksid ta'sirida e, suvni hosil qiladi ana endi va uzur suvni hosil qiladigan shu suv ajralib chiqadi va mana bu shaul kislotasi deyiladi <laughs> di kislotalar ya'ni dikarbon kislotani hosil qilyapti demak oksiylanish reaksiyasi ham tushunarli bu azon ta'sirida buni yodlab olinglar boshqa reaksiya yo'q bunaqa tamom mana shuni yodlaysizlar bunda tushuniladigan joyi yo'q demoqchiman ana endi tushuniladigan oksidlanish reaksiyalari benzolni radikalni hosillari ya'ni benzol, alkyl, radikal degani mono alkil benzol dialkil yoki trialkil benzollar e, hammasi oksidlanadi faqatgina radikal birlamchi yoki ikkilamchi bo'lishi kerak uchlamchi deyarli oksidlanmaydi uzr to'rtlamchii oksidlanmaydi birlamchi va ikkilamchi uchlamchi oksidlanadi birlamchi uglerod tutgan benzol oksidlansa mana shu qismi karbon kislotaga e, karbon kislotalarni hosil qiladi ya'ni mana shu bitta turibdimi yani yani so aylantirib qo'yasizlar agar ikkitalik bo'lsa ikkil radikali bo'lsa bitta metil karbonat angeridga aylanib chiqib ketib qoladi ikkinchi metil mana shu ya'ni benzolga birikkan qismi esa co hosil qiladi ya'ni e'tibor berasizlar sol hash besh so hashga aylaniqolgani bir xil oksidlanish qaytarilish reaksiyasida o'tganimiz kaliy sulfat margen sulfat suv u reaksiyalar kiritilmabdimi deyman hozir reaksiyasini davom ettiramiz demak qanday borishini ko'ramiz demak mana bular hammasi benzon halqasi qolib ketibdi dumaloqchasi shuni e'tiborga olasizlar hammasida yadrosi bor bu siklogeksan emas o'rtasida yumalog'i ya'ni bu benzol hammasi benzol halqasi kelishdika keyingi reaksiyalardagi ham hammasi benzo halqasi o'ziz uchun to'g'irlab qo'yasiz hozir to'g'irlab qo'yamannda mana benzon halqasiga ham aylantirib oldik ana endi oksidlanish reaksiyasini davom ettiramiz agar ichil gruppasi bo'lsa mana bu qismi so hashga aylanadi mana bu ikkinchi qolgan qismi esa karmontanerga aylanib ketadi ya'ni benzol halqasiga birikkan qism co hahga aylanadi mana bu uglerod qani reaksiyadan keyin desa mana deysiz unga birikkan uglerod qani desa karbontanriga aylanib ketdi deysiz qolgan kaliy sulfat kistalar nima bo'lsa xuddi o'sha jarayon boradi bu tenglashtirilmagan holat ana endi ana endi sal murakkabroq mana bu holatda qanday borladi bu holatda ham oksidlanadi benzolga birikkan uglerod sohashga aylanadi benzolga birikkan uglerod sahashga aylanadi qolgan uglerodlar karmotanid bo'lib chiqib ketadi bu uch nimadan olingan ya'ni mana bu uchta uglerodni karmontanikga aylanib ketdi degan ma'no tenglashtirilganda boshqa son bo'lishi mumkin keyingisi ana endi uchlamchi uglerod ham oksidlanadi e uzr bu uchlamchi uglerod man benzolga birikkani bilan lekin bu ikkilamchi radikal deb yuritiladi de, <coughs> uchlamchi desak ham bo'ladi bu ham oksidlanadi faqat qiyinroq lekin to'rt umuman oksidlanmaydi ya'ni mana bunda ham qanaqadir radikal bo'ladigan bo'lsa u oksidlanmaydi shunday qanday turgan bo'lsa shunday qotib qoladi lekin unchalik murakkablashib ketmasa kerak sizlarga mana bu qismi yani, demak oksidlandi mana bu uglerod qandi desa so bu uglerod qand desa karbontagrid bu uglerod qand mana co hash mana bu uglerodlar qani desa hammasi karmontaidga aylanib ketdi ya'ni oksidlanish qaytarilish reaksiyasi qilib hisoblaganlaringiza kerak bo'lishi mumkin demak yana bitta mana bunda radikal bo'ladigan bo'lsa demak bu qism umuman oksidlanmas ekan ana endi vanadiy besh oksidi ishtirokida oksidlasak bo'ladi benzolni birinchi malin angidrit va undan keyin malin kislotasi hosil bo'ladi bu hozir kitoblaringizda yo'q baribir berib o'tishni joiz bildim demak malin angidrit yoki bo'lmasa malin kislota malin kislotada farqi mana bu so bo'ladi mana bu qi ham so bo'ladi o'zaro o'rtadan birikmagan bo'ladi demak karbontanerid va suv hosil bo'lyapti polimerlanish sterol polimerlangan xuddi alkenlar kabi mana bu uch ikki bog' ya'ni qo'sh qo'shbodan bitta bog' uzilib ikki tomonga ketadi shundan enta sterol polisterol hosil bo'ldi ana endi yonish reaksiyalari <coughs> benzol yonganda karmaten suv umumiy formula qilib tenglashtiramiz benzolni oldiga bir qo'yamiz bir mol benzol emas umuman gammaloini oldiga bir qo'yamiz tenglashtirsak uglerodlar nta bo'lgani uchun n qo'ydik vodorodlar ikki n minus olti bo'lgani uchun vodorodni ikkisiga bo'lib qo'ydik n minus uch bu tarafdagi vodorodlarni hisoblasak uch n 3 en minus uch bu tomonda ham 3n minus uch bo'lishi 2 ikkiga bo'lsam bir yarim n minus bir yarim bo'lib qoldi ana endi muhim reaksiyalarga keldik o'rin olish o'rin olish ham 2 xil holatda boradi demak birikish qiyin emas to'g'rimi polimerlanish eslayglar man aytaveraman birikish demak vodorodni birikishini ko'rdik xlorda yorug'lik ta'sirida geksa benzol benzil hosil geksa xlor siklo geksan hosil qilganini ko'rdik undan keyin azon ta'sirida oksidlanishini undan keyin tushunarli e, tushunishi kerak bo'lgan oksidlanish reaksiyasini ko'rdik ya'ni karbon kislotalarini hosil qilganini va ana endi esa o'rin olish reaksiyalariga keldik o'rin olish reaksiyasi ikki qismga boradi benzoldagi vodorodlar benzoldagi vodorodlar hisobiga borishi mumkin yoki bo'lmasa radikaldagi galogenlar hisobiga uzr benzoldagi vodorodlar hisobiga yoki okay, bo'lmasa benzolga birikkan radikaldagi vodorodni hisobiga borish mumkin demak quyosh nuri ta'sirida galogen ta'sir ettiradigan bo'lsak qayerga borar ekan benzolga birikkan radikal bilan borar ekan bu o'rin -no olish reaksiyasi boradi unda mana shundagi alfa holatdagi ugleroddan vodorod chiqib ketib xlor birgalikda g'ash xlorni hosil qildi va bitta xlor kelib birikdi etil benzol endi buni nomlashimiz kerak nomlaydigan bo'lsak 1 da fenil turibdi ya'ni mana ikkita uglerod bo'lganligi uchun alkan sifatda olingan 1 2 1 fenil 1 xlor etan bo'ldi demak yani bu o'rin olish reaksiyalari faqatgina nimani hisobiga borayapti? radikal hisobiga bu deyarli al alkanlarni galogen ta'siri reaksiyasi bor edi i̇şte eslasanglar xuddi shu reaksiya bilan bir xil bu uh, ben arenlarni uh, o'rin olish reaksiyasi emas bu uh, alkanlarni o'rn olish reaksiyasi faqatgina fii radikali bor shunisi bilan farq qilganligi uchun kiritilgan bu yerga ana endi benzolni o'ziga kelyapmiz sekin sekin benzolni o'zini o'rn olish reaksiyasi juda ham oson xuddi alkanlar bilan bir xil vodorodni o'rniga nima qo'shayotgan bo'lsak shu kelib birikardi alkanlarda neytrollash bordi eslasanlar sulfalash boredi va galogen ta'siri bordi galogen ta'siri esimizdan chiqarmaymiz temir uch bromid ta'sirida boradi agar quyosh nuri ta'sirida bo'lsa geksaxlor bo'lib birikib qoladi agar katalizator bo'lsa o'rin olish quyosh nuri bo'ladigan bo'lsa unda birikish reaksiyasi bo'lib qoladi demak sulfolash benzol sulfa kislota hosil bo'ladi nitrat kislota qo'shsak nitro benzol galogen qo'shsak o'rin olib biro vodorodi bilan biron benzol bu faqat nimaga ko'ryapmiz biz benzol uchun ko'ryapmiz demak benzolni o'rin olish reaksiyasi qiyin emas ekan benzolni gomaloklarini o'rin olish reaksiyalari qiyinroq qiyin emas endi tushunish kerak uni shuni tushuntiraman ana endi yaxshilab qaraymiz benzolni gamaloklari deganda benzolni gomaloklari deganda qanaqadir radikal birikkan bo'lishi mumkin ya'ni radikaldan tashqari benzol gomalogi va hosilalari aniqroq qilib aytadigan bo'lsak gomaloglari degani e, sh ikki gruppaga farq qiladi hosilalar degani ohashlik hosilasi bo'lishi mumkin misol uchun qanaqadir boshqa hosilalari mana hosillarni ko'raylik galogen hosilasi bo'lishi mumkin shularni ko'rib chiqamiz ana endi mana shu benzol to'g'rimi benzolda mana bu x qaysidir bitta hosilasi ikni o'rnida ikni o'rnida kni o'rnida agar mana shulardan birortasi bo'ladigan bo'lsa birortasi bo'ladigan bo'lsa bu birinchi tur orientatsiya deb ekan ya'ni bularda orientatsiya degan qoida bor birinchi tur, tur orientantlar bor ikkinchi tur orientantlar bor birinchi tur deganda de, nima tushuniladi ikkinchi tur deganda nima tushuniladi mana bu x turgan radikal yoki bo'lmasa qaysidir <coughs> bir funksional guruh turadigan bo'lsa mana shu x nimaligiga qarab birinchi tur yoki ikkinchi turga bo'linadi agar benzolga mana bulardan birovi birontasi birikkan bo'lsa birinchi tur deyiladi ana endi bularni hammasini yodlash kerakmi yo'q umuman kerak emas biz faqatgina zaryadini hisoblab bilsak bo'ldi unga birikkan narsani agar mana shu benzolni uglerodiga birikkan mana shu qismni zaryadi manfiy bo'ladigan bo'lsa u birinchi tur bo'ladi mana hammasini ko'ringlar galogenlar bilasizlar birinchi tur kislorod aniq birinchi tur manfiy azot radikallar birikkan bo'lsa mana bu radikal radikallar uglerodlar uglerodlardan elektron olganligi uchun manfiy hammasi mana manfiy qismi bilan birikyapti kelib bunda vodorod bor kelsanglar bu vodorod qismi bilan emas mana azot qismi bilan birikyapti bunga kelishdii agar uglerodga ke, birikkan mana x xni tarkibida mana shu birikkan qismidagi elementni zaryadi manfiy bo'ladigan bo'lsa demak u birinchi tur bu nima degani o'zi nima uchun birinchi tur agar mana endi tasavvur qilamiz mana shuni o'rnida xlor bo'lib qolsin xlor bo'lsa uning hosilasi to'g'rimi biz uni o'rin olish reaksiyalarini ko'rmoqchimiz shu uchun bizga kerak o'rin olish reaksiyalarida mana shu birinchi ikkinchi tur tushunchasi ishlatiladi demak bu birinchi tur o'rinbosari kelib birikdi birinchi tur o'rinbosari bo'lgan vaqti unga biron bir narsa ya'ni misol uchun nitrat kislota sulfat galogen biriktirgan vaqtimiz qaysi holatga kelib ki birikadi yo orta holatga kelarekan yoki bo'lmasa para holatga kelib birikar yo bo'lmasa ikkita orta holatga ham va bitta para holatga ham uchtalik ya'ni tri birikmalig moddalarni hosil qiladi buni hozir reaksiyalarda batafsil ko'rib o'tamiz demak tushunarli birinchi tur o'rinbosar um, bo'ladigan bo'lsa orto va paraga jo'natar ekan nimani jo'natadi desa mana bu kelayotgan biriktirilayotgan narsani misol uchun neytrot kista qo'ysak no ikkini qayerga yo'naltiradi agar mana shu birinchi tur ya'ni zaryadi manfiy bo'ladigan bo'lsa netrat kisla biriktirsanglar no ikki yo ortoga yoki paraga kelib birikadi metaga kelib birikmas ekan tushunarli ana endi ikkinchi tur qisqa qilaman musbat bo'ladigan bo'lsa keyingi biriktiri o'rin olish reaksiyasiga kirishayotganda qo'shilgan narsa mana bunga kelib birikadi ya'ni mana shundagi vodorodi borku shu vodorodi bilan o'rin oladi birikadi deb xato gapirib ketdim boya ham o'rin oladi mana shundagi vodorod bilan ya'ni meta holatga kelib birikadi ya'ni ikkinchi tur o'rin bosar bo'lsa bo meta holat kelib birikadi ana endi savol tug'ilishi mumkinda mana bunda aynan mana shunda nima uchun nr r uch azot manfiy zaryadlar nima uchun ikkinchi tur bo'lyapti chunki bu ammoniy birikmasi plyus qismi turibdi nr r uch va mana bu benzolga birikkan qismi mana bu azot to'rt valentli bo'lyapdi bu ammoniy birikmalari hisoblanadi ammoniy birikmalarda bu umuman azot sifatida qaralmaydi mana shu kompleks qismi musbat zaryadli bo'lganligi uchun n r uch bilan n hsh uch plyus e, bular ikkinchi tur ariantlari ya'ni bular plus zaryadli e'tibor bergan bo'lsanglar tushunarli qolganda mana bu, bu azotdan plus chunki kislorodlarga elektron berib o'zi musbat bo'lib qoladi bu oltin gugur kislorodlarga elektron berib musbat uglerod azotga berib musbat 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 qisqasi x xga birik e, benzonni uglerodiga birikkan dagi element musbat bo'lsa demak bu ikkinchi tur orientant hisoblanar ekan va keyin nimadir o'rin olish reaksiyasiga kiritish uchun misol uchun neytrat kista ta'sir ettiradigan bo'lsak endi orto para orto holatga kelib birikmaydi va balki mana meta holatlarga kelib birikishi mumkin mana bu meta yoki mana bu meta holatga ikkalasi ham bir xil tomon demak tushunarli ana endi reaksiyalarni ko'rib boshlaymiz aniq an misollar orqali bu savol beramiz benzolmi yo'q benzolni hosilasimi ha o'rin olish reaksiyasi benzolni hosillari bilan qanday qilib boradi benzolni hosillari bilan birinchi tur ikkinchi tur orientatsiya qoidasi bo'yicha boradi endi savol beramiz bu, bu birinchi turmi ikkinchi turmi bu albatta manfiy bo'lganligi uchun birinchi tur birinchi tur qayerga jo'natadi ortoga yoki paraga mana e'tibor bergan bo'lsangiz ortosini ham hosil qilib ko'rsatyapti parasini ham hosil qilib ko'rsatyapti masalan shartida aynan aytib ketgan bo'lishi ham mumkin orto nitrofenol hosil bo'ldi desa para nitrosini hosil qilmaysiz faqat orto nitrosini hosil qilasiz tushunarli bunda nomi muhim emas fenol nitrofenol paranitrofenol buni spirtlar ya'ni spirtlar bilan fenollarni birga o'taman o'sha fenollar qismida tushuntirib o'taman <coughs> demak misol uchun mana shu fenol moddasi bo'lsa nitrat kista qo'shsak o'rin olish borishi kerak orto bilan meta bilan para bilan demak ortoga yoki para bilan uh, o'rin olish reaksiyasiga kirishar ekan ya'ni o'sha vodorod bilan o'rin oladi ana endi yani nitratga esa qo'shamiz faqat bunda endi ikkinchi variant, orientanta azot musbat zaryadlangan to'g'rimi mu? ya'ni benzoldagi uglerodga birikkan azot musbat nechinchi tur ikkinchi tur o'rn olish reaksiyasiga qanday kirishadi desa orientatsiya qoidasi bo'yicha ikkinchi tur orientanti bo'ladigan bo'lsa qayerga kelib birikadi albatta meta holatga shu sababli meta Uh, bu di netron uh, uzr meta di mana bu ham bor dnetro benzolni hosil qilyapti va suv ajralib chiqyapti ana endi nitrat kislota mol bo'ladigan bo'lsa bir mol nitrat kislota ikki mol va mana bu nitrat kislota uch mol mana shu toolga biriktiriladigan bo'lsa ya'ni metil benzolga orientatsiya qoidasiga muvofiq birikadi uch mol ya'ni mol miqdorda biriktirilsa nima bo'ladi unda birga bir nisbatda ko'rdik biza hozirgacha birga bir bunda esa ana endi uchga bir nitrat kista mo'l miqdorda savol beramiz benzolni uglerodga biriktirilgan mana bu element musbatmi manfiymi uchta vodoroddan elektron olgan uchta vodoroddan elektron olganligi uchun manfiy manfiy bo'lsa demak birinchi tur birinchi tur qayerga jo'natadi orto va paraga mo'l bo'lganligi uchun barcha ortiq va barcha paraga kelib bir birikyapti bu mana ortoqga jo'natdi va paraga jo'natdi nomi bir metil ikki to'rt olti 3 nitro -ta, -ta, ya, altı, tri nitro benzol bo'lyapti buni ikkita uchta nomi bor yana ikki to'rt olti tri netro tolvol desak ham emas chunki biz aytdik yo benzol asos qilib olinadi yo benzolni gamoloklari asos qilib olinadi tarixiy nomi oxirida qo'shib nomlanadi bunda benzol asos qilib olingan shuning uchun mithil ham aytilyapti bir michil deb tool asos qilib olinsa mana bunday asos qilib olinsa unda faqat uchta no ikki radikali bor shuning uchun ikki to'rt olti tri nitro too deapti buni tarixiy nomlari bor trotil tol yo bo'lmasa trinetrotooli qisqartirilgan holatda tnt deb nomlasak ham bo'ladi ana endi galogenlash bu quyosh nuri ta'sirida bormayapti ko'raymiz, to'g'rimi quyosh nuri bo'lmaganligi uchun o'rin olish reaksiyasi ekan bunda ham mol miqdorda galogen bo'lganligi sababli trinitrotol uzr tri netro 3 brom 1 metil benzonlik birikmasini hosil qilyapti ya'ni bizga hozir qayerga bir kishi muhim nomlanishini hozir aytib o'taman yana bir qo'shgan vaqtimiz yana shu savol birinchi turmi ikkinchi turmi manfiy birinchi tur, tur, Manfi, tur. demak orto va paraga jo'natadi galoginimiz mo'l bo'lganligi uchun aynan orto para meta e, orto para holatlarni hammasiga birikdi ana endi nomlasak nomlaydigan bo'lsak kichik radikaldan boshlab raqamlanadi ya'ni kichik radikal tutgan ugleroddan boshlab bir ikki uch to'rt besh olti bir metil ikki to'rt olti tri benzol benzolanaendi keyingi reaksiya endi bularda reaksiyalari berilmagan e, hozirgi tushuntiradiganlarimda bularda faqat tushuntirish bergan keyin pastdan bitta ikkita reaksiya ko'ramiz yaxshilab e'tibor beringlar mana shu moddalarga o'rin olish reaksiyasi boradigan bo'lsa ya'ni nitrat kislotami galogeymi biriktirganimizda qanday reaksiya boradi shuni o'rganamiz bizda ana endi nechi xil orientant bor bir xil emas to'g'rimi ikki xil orientant bor ular qaysi tomonga yo'naltiradi shuni o'rganamiz birinchi mana bu ohashni yo'q deb tasavvur qilib turamiz mana metil bor metil qaysi tomonlarga jo'natadi metil bu biz aytib o'tgundik birinchi tur orientanti manfiy bo'lganligi uchun bu orto va para holatga jo'natadi Metilga nisbatan orto va para qaysi Metilga nisbatan orto degani oldida turgani para degani qarama qarshida ya'ni orto mana bu yonida turgan ikki tomondagi holat orto va mana bu qarama qarshi turgan para holat demak mana shu ikkita holatga jo'natadi yo mana bunga jo'natadi jami 3 ta joyga jo'natish mumkin keyin OH ni o'rganamiz OH qayerga jo'natadi OH ham manfiy u ham orto va paraga va para degani ohashni o'ziga nisbatan olinadi ohashni oldida turganlariga mana ikkita oldida turganiga jo'natadi va qarama qarshi против parasini bu qarama qarshi tomonga jo'natadi ya'ni nimanidir o'rin olish reaksiyasiga kirishtirayotgan vaqtimiz mana shu uch xil holatga birikishi mumkin bunga ham kelishi mumkin bunisiga kelishi ham mumkin bunisiga ham kelishi mumkin ya'ni uch xil mahsulotni hosil qilib oladi degani kelish degan uch xil mahsulot mana bunga hech qachon kelmas ekan chunki bunga miti ham yo'naltirmayapti ohash ham yo'naltirmayapti ana endi mana bunaqa bo'lsac o haşem, buna Eno ikkimiz qanaqa holatda no ikkimiz azot yani musbat demak bu ikkinchi tur metaga jo'natadi bunda ham oltingurt musbat shuning uchun metaga jo'natadi o ikkiga nisbatan meta holat nisbata qaysi oldida emas bitta keyingisi bitta keyingisi mana bu va bitta keyingisi mana bu mana bunga yo'naltira bilmaydi chunki unda vodorod emas o'zi radikal e, funksional guruh bor shu uchun e, kelayotgan narsa buni o'rnini olmaydi vodorod bilan o'rini oladi deb aytdik biz shu uchun faqatgina mana bu holatga yo'naltiryapti mana strelka bilan ham belgilagan kok s uch hash qaysi tomonga yo'naltiradi desak u ham meta holatga meta degani bitta keyin mana bitta keyingisi bu bitta keyingisi bu bunda radikal bunda funksional guruh turgani uchun bunga yo'naltirmaydi mana bunga yo'naltiradi mana endi bunga biron narsa o'rin olish reaksiyasiga kirishayotgan vaqtda aynan mana shunga kelib birikadi chunki ikkita holat ham shu joyga yo'naltiryapti a bunda esa uchchalasidan bittasiga kelib xohlaganiga kelib birikadi agar mol bo'lsa uchchalasiga ham kelib birikadi agar bir mol birga bir nisbatda bo'lsa bu ham hosil bo'lishi mumkin bunga birikkan holatda ham va bunga birikkana bunga aynan mana shunga kelib birikaran mana endi keyingisi endi bularni ko'rib o'tamiz s va OH. uglerod to'g'rimi uglerodimiz musbat chunki kislorodlarga elektronni berayapti, musbat bo'lgandan keyin metaga yo'naltiradi unga nisbatan metallar qaysi biri Metallarni topamiz meta degani bitta keyingisi bitta keyingisi ya'ni mana bunga yo'naltirar ekan va bitta keyingisi mana bu mana shu ikkita holatga yo'naltiri olarkan ohashchi ohash esa manfiy manfiy degani orto va e, para holatga yo'naltiradi ohashga nisbatan orto va parani topamiz ohashni oldidagisi va qarama qarshisidagi. oldida bu turibdi bunga yo'naltira olmaydi oldida mana bu turibdi bunga yo'naltiryaptimi ko'ramiz keyin esa qarama qarshi qarama qarshisi mana bu demak bir uch holati degani ya'ni qarama qarshi bunga ham yo'naltirib ekan. demak e, biror bir e, galogenmi nitrat kislotani nitro gruppasimi no ikki biriksa ya'ni o'rin olsa aynan mana bundagi vodorod bilan o'rin olishi mumkin yoki mana bundagi vodorod bilan o'rin olishi mumkin ekan <coughs> keyingisi nomlariga e'tibor bermaymiz hali bu sinf vakillarini o'rganmaganmiz shunin uchun yodlamaymiz faqatgina benzolga uh, dagi vodorodni o'rin olish reaksiyalarini o'rganib ketyamiz ana endi ohash va no ikki tutgan mana shunga misol uchun nitrat kislo biriktiradi qayerga kelib birikadi ohashdagi kislorod manfiy manfiy bo'lgandan keyin orto bilan paraga orto mana bu ikkita holat orto ya'ni oldida para mana bu qarama qarshi holatda qarama qarshi holatda no ikki turibdi shu uchun bu bilan o'rin olish bormaydi orto holatdagi vodorodlar bilan qo'shilayotgan modda o'rin olish reaksiyasiga kirishadi demak mana shu holatlarga birikadi ana endi no o ikki musbat musbat bo'lgandan keyin meta holatga ya'ni bitta keyin bitta mana bular oldidagilari ya'ni orta holatlar mana bular meta holatlar shu sababli mana shu meta holatlarga yo'naltiriladi ya'ni qaysidir bir galogemma netro birikma o'rin olayotgan vaqtda mana shu ikki holatdan bittasiga kirishadi va bunda ikki xil mahsulot hosil bo'lmaydi nima uchun bir xil chunki ikkalasi ham ohashni yonida turibdi bir xil nomlanadi bir xil mahsulot hosil bo'ladi misol uchun ozir aytishim mumkin ikki xil mahsulot hosil bo'ladi deb to'g'ri faqat uni nomlab ko'rganingizda ikkalasini ham nomi bir xil bo'lib qolsa demak u bir xil mahsulot degani ana endi de, qiziq joylariga kelamiz mana shular bo'lsa qaysi joyga yo'naltiradi ohash bo'lsa mana bu holatlarga yo'naltirar ekan ino ikki bo'lsa mana bu holatga nima uchunligini o'zilarini uchun isbotlab ko'ringlar kislorod bo'lganligi uchun mana shu holatlarga no ikki bo'lgani uchun bu holatga bunda xohlagan bitta tomonga kelishi mumkin ya'ni bu noaniq orientatsiya deyiladi adashmasam bunga ham kelishi mumkin bunga ham bunga ham bunga ham xohlagan bittasiga kelib birikishi mumkin bularda to'rt xil mahsulot hosil bo'lishi mumkin ekan bunda ham to'rt xil bunda ham to'rt xil faqat nomlaganda mahsulotlarni soni kamayishi mumkin misol uchun ikkitasini nomi bir xil bo'lib qolsa demak uch xil mahsulot hosil bo'ldi deb aytasizlar lekin bularda to'rt xil mahsulot hosil bo'ladi kelib birikkanda ana endi shularga xos reaksiyalarni ko'ramiz bunday yo'nalishini ko'rsatmagan o'zimiz yo'nalishini belgilaymiz ohash birom ikkalasi ham manfiy ikkalasi ham orto bilan qaysi holatga jo'natadi para holatga yo'naltiradi kislorod uchun orto holat qaysi mana bu holat orto va mana bu holat va mana bu holat para demak mana bu bilan mana bu tomonni ohash mana shu tomonlarga yo'naltiradi ana endi biromni ko'ramiz birom ham orto va para holatiga yo'naltiradi bironga nisbatan orto holat mana bu va mana bu ortaq holat mana bu to'g'rimi uzr adashib ketdim bironga ohashdan boshlayik ohashga nisbatan ortoq holat mana bu va mana bu ya'ni mana buni yo'naltirar ekan belgilab qo'ymasak ohash mana shu tomonga yo'naltiryapti to'g'rimi va mana bunga yo'naltiryapti bunda birom funksional guruh turgani uchun bunga yo'naltirmaydi galogin turganligi uchun va para holat ya'ni mana bu tomonga yo'naltiryapti kelayotgan o ikkini biromni ham qaysi tomonga yo'naltirishi bizani qiziqtiradi chunki faqatgina ohashni o'zi bilan emas biron bilan ham hisoblashshimiz kerak birom uchun mana bu ortoq bunda funksional guruh turgani uchun yo'naltirmaydi va mana bu tomon bor ekan shunga yo'naltiradi e'tibor beramiz keyin esa ortaq holatlar ana endi meta holatlar qaysi biri meta holat e, uzr orto holatlari mana bu para holatlari esa mana bu holat ya'ni mana shu holatlarga yo'naltirish mumkin <türüyor> keyingi prezentatsiyani tashlamagan ekanim esimdan chiqib qolibdi shu uchun oldim demak ohash orto holatga va para holatga yo'naltiryapti birom ham orto holatga va para holatga yo'natyapti birom uchun orto holat mana bu ohash uchun u ana endi lekin qarasak qaysi holatlarga kelib birikyapti mana bu bir ohashniki edi to'g'rimi mana bu ohashniki edi ya'ni ohash yo'naltirayotgan tomonlar o ikkini ohash mana bunga yo'naltiryapti va mana bunga bunda ham e'tibor bersak ohash yo'naltirgan tomonlarga kelib birikyapti nima uchun galogen biriktirgan tomonga kelib birikmayapti aynan mana bularga yo mana bunga bularga ham birikadi lekin o'rin oladi bular bilan bulardagi bular vodorod bilan ham lekin juda kam sababi nimada sababi mana brus kitob o'sha chernix degan kitobdan no olganman qiziqadiganlar e, bo'lsa juda judayam zo'r foydali kitob mana yozib qo'ygan kuchi biron mana bu, ise, Zuhur, bu again, e, küçük, joyda turibdi ohash mana bu tomonda turibdi ohashni yo'naltirish xususiyati bironnikiga nisbatan kuchliroq shu uchun ohash yo'naltirgan tomonlar ya'ni mana bu tomonida va mana bu tomonida mana yo'nalyapti aynan ohashni bilan hisoblashib yo'naltiryapti shuni hisobga olinglar lekin mana bu joylarga ham o'zimizni kitoblarda yo'naltirish mumkin deb aytib o'tib ketib qolgan ana endi bu qiziqarli ma'lumot bo'lishi uchun fue ko'rinishi xuddi kattok to'piga o'xshaydi sizlarni kitoblaringizda yozib o'tib ketib qolgan maktab kitoblarizda shu bo'yicha shunchaki rasmini qo'yishni xohladim keyingisi qaysi biri benzol mana bu benzol to'g'rimi bu benzol emas bu ham benzol emas va mana bu benzol savollaringiz bo'lsa jo'natishlaringiz mumkin bugungi mavzumiz tugadi sog' bo'linglar salomat bo'linglar mavzuni yaxshilab o'qinglar